Ayollarda kichik chanoq a'zolarining yallig'lanish kasalliklari, ginekologik kasalliklar ichida asosiy o'rinni egallaydi. Ayollarda yallig'lanish kasalliklarini olib keluvchi sabablar turlicha bo'lib, bulardan eng ko'p uchraydigani o'sha bachadon bo'shlig'ida turli xil tadbirlar o'tkazish, tug'ruqdan keyin qo'l bilan tekshirish, abortlar, bachadon ichiga spirallar qo'yilgandan keyin kuzatiladi. Yana bu olib keluvchi sabablar jinsiy partnyorni tez-tez almashtirish, jinsiy hayotni palapartishligi, erta jinsiy aloqa qilishlar ham sabab bo'ladi. Yana organizmning immunitetining pasayishi ham sabab bo'ladi. Bu immunitetning pasayishiga organizmdagi stresslar, ekstra genital kasalliklar olib keladi. Yallig'lanish kasalliklari ayollar organizmida kichik chanoq sohasida quyi qismining yallig'lanishi va yuqori qismining yallig'lanishi kuzatiladi. Quyi qismining yallig'lanishiga vulvit, vulvovaginit, kalpit, endotervitit kasalliklari kirsa, yuqori qismining yallig'lanishiga endometrit, bachadon naylanining yallig'lanishi, salpingit, salpingoafarit, tuxumdonning o'zining xususiy yallig'lanishi, ofarit kasalliklari kiradi. Bulardan eng ko'p uchraydigani endometrit kasalligi bo'lib, endometrit kasalligi bu bachadon bo'shlig'ida har xil tadbirlar o'tkazilgandan keyin, yuqorida aytib o'tilganimizdek, abortlardan keyin ko'proq kuzatiladi. Bunda bachadonda ichki shilliq qavatida yallig'lanish kuzatiladi. Bunda ayolimizda klinikasida og'riq bo'lishi, hayz vaqtida kuchli og'riqlar bo'lishi, temperaturani ko'tarilishi, temperatura ko'tarilgandan keyin ayolda qaltirash, terlash holatlari, umumiy holsizlik holatlari kuzatilishi mumkin. Har birta yallig'lanish kasalliklari o'zi o'tkir va surunkali bosqichlarga bo'linadi. O'tkir bosqichlarida o'sha o'tkir holatlar klinika ko'rinishda bo'lib, og'riqlar juda kuchli, o'tkir bo'ladi va temperatura ko'tariladi. Surunkali bosqichida deyarli ayollarda klinika kuzatilmaydi. Qindan yiringli ajralmalar kelishi. Barcha yallig'lanish kasalliklari o'tkir va surunkali bosqichlarga bo'linadi. O'tkir bosqichida ayolda kuchli qorin pastida kuchli og'riq bo'lishi, hayz vaqtida ko'p qon yo'qotishi, temperatura ko'tarilgandan keyin o'z-o'zida ayolda umumiy holsizlik, terlash, qaltirash holatlari kuzatilishi mumkin va qindan yiringli ajralmalar kelishi mumkin. Surunkali bosqichi deyarli belgi bermaydi. Bunda ayolimizda hayz vaqtida og'riq bo'lishi, biroz og'riq bo'lishi, hayzda uzoq muddat davom etishi, qindan yiringli ajralmalar kelishiga, doimiy muntazam ravishda kelib turishiga shikoyat qiladi. Yana bir kasalligimiz tuxum bachadon ortiqlarining yallig'lanishi. Bachadon ortiqlariga bachadon nayi, tuxumdon va bachadon o'zining xususiy boylamlari kiradi. Bularning yallig'lanishi salpingoafarit deb nomlanadi. Boshqacha nomi adnektit deb nomlanadi. Bunda ham klinika deyarli hammasida bir xil bo'ladi. Hayz vaqtida kuchli og'riq bo'lishi ayolda, terlash, qaltirash, temperatura ko'tarilishi, o'tkir bosqichlarda va surunkali bosqichlarida ayolni bezovta qilavermaydi. Keyin yana bu kasalliklar o'z-o'zidan paydo bo'lib qolmaydi. Pastki qismdagi yallig'lanishlar oqibatida yuqoriga infeksiya yuqoriga ko'tarilishi natijasida o'sha yuqori qismning yallig'lanishlari kuzatiladi. Sizda ham shunday holatlar kuzatilsa, darhol ginekologga murojaat qiling yoki bizning klinikamizga tashrif buyuring.